Давайте дальше. Ne qilsin bo'ldi, hammalar bilan dordini bola sakramay yiqilsin bo'ldi. Sho'xi keldi, sho'xi keldi. Yaxshi niyat, yaxshi niyat. Yarim mol. Balanda damda hayot achiganda, keragi yo'q ekan nafas ochilganda. Manga ber, Xudo, hamma yoqdan baxt, uy joy va mini to'la oy. Uni usti harakat ko'chi boy topgan hali baxtga eraman hamda manda hayot davomi sanda. Man o'g'il, mani baxtim ota onada. Qidirgan yo'llar topiladi uyida. Hammalar bilan dordana malani sakramay yo yiqilsin bo'ldi. Hammalar bilan dordana balani sakramay yo yiqilsin bo'ldi. Ah ah, hamma yomon edim chegarani bosganda, naqd to'lagan edim xato qilganda. Ko'cha hayotdan man tavba qildim, har qanaqa yomon tomoni kechdim. Xohlasa Xudo chinda vo o'zingni yoningda, ota ona yorida, uy huzuringda. Bas endi falokat kerakmas nas, hayotim rohatim ota ona jonim. Man o'g'il, mani baxtim ota onada. Qidirgan yo'llar topiladi uyida. Hammalar bilan dordana bilan sakramay yo yiqilsin bo'ldi. Hammalar bilan dordana bilan sakramay yo yiqilsin bo'ldi. Hozir hamma men bilan birgalikda kelishdikmi? Balanda damda keragi yo'q ekan. Manga ber, Xudo, baxt, uy joy va hammalar bilan dordana bilan sakramay yo yiqilsin bo'ldi. Ko'rpaga qarab oyog'ing uzat, man uchun da'vat ota onajon. Hammalar bilan dordana bilan sakramay yo yiqilsin bo'ldi. Ko'rpaga qarab oyog'ing uzat, man uchun da'vat ota onajonim. Balkon. Hammalar bilan dordana bilan sakramay yo yiqilsin bo'ldi. Ko'rpaga qarab oyog'ing uzat, man uchun da'vat ota onajonim. Yiqilsin bo'ldi.